Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Assalomu alaykum aziz obunachilarim, aziz hamshaharlarim, hamyurtlarim. Sizlar bilan Kamina Jasurbek Jabbarov, Bulung'ur tumani, Bulung'ur shahri, Oqtepa ko'chasi, Istiqbol mahallasi. Istiqbol mahallasi. Xo'p. 2021-yil 11-iyun haftaning juma kuni. Mana peshxotni znakni oldiga stopni qo'ygan. Bog'cha eskiguncha men borgan bog'cha buzib tashlanib, dagi qaytadan yangidan qurilibdi. Oqtepa ko'chasi yo'q. Etkolish. Etkolish. Etkolishga atilib malaka oshirish maskaniga aylantirilgan hozirda. Obrazovaniyasi bo'lmaganlarga o'rta maxsus kasbiy yo'nalish olish bo'yicha. İbn Sina ko'chasi 22-chi maktab ko'chasi. 22-chi maktabga boradigan eski stop posyolkasi, yani qo'rg'onga chiqaradigan ko'cha. Stopni qo'yilgan peshxotni znakni oldiga. Stopni. Asfaltdan quyma qilib qo'yilgan mana. Stopni. Azo obunachilarim kanalimga obuna bo'lmaganlar, obuna bo'lib qo'yishni unutmaymiz. Video yoqsa videoga bittadan like va kommentariya qoldiramiz obязательно, obязательно. Like qo'yib, kommentariya qoldirish esdan chiqmasin azizlarim. Pet kollejda yarmi sport zali частный детский сад bo'lgan, xususiy bog'chaga aylantirilgan. Xo'p, buning Pit kollejining yotoqxona tarafi esa 2 qavatli zdaniya. Maktabgacha ta'lim, ya'ni bog'chalar boshqarish muassasasiga aylantirilgan. Shu bog'chalar bo'yicha ishlaydigan idoraning kontorasi joylashgan va pit kollej yonida mana moliya, tuman moliya bo'limi. Oqtepa ko'chasi. Bu ko'chada 5-chi kollej, pet kollej joylashgan, moliya bo'limi joylashgan, bankomat joylashgan, elektrosiyet joylashgan, xalq qabulxonasi joylashgan, yana Batxus, Daradil, qisqasi dalshi-dalshi ketilaveradi, ko'p idoralar joylashgan. Qodir akaning yangi magazini. Etkileş astanovka astanovkanın aldığını yapıp bütkül magazin kıl alışken kandaya kılışken bunu kandaya hakimden ruhsat alışken bir ağa bizge karanlı bir kat deyip alıngan joy ne aldı yapıp alıngan akfa bulan doluk mümkünmez bu kanun bu için az abunatçıların video yoklaması videoya bittadan like basıp kommentariye kaldıram sizlerle Kamina Jasurbek Jabbarov oldu.